Giyohvandlik va giyohvand moddalar. Bu inson jismini qanchalik xarob qilsa, xuddi shunday jamiyatga ham mislsiz darajada zarar yetkazuvchi illatdir. To'g'ri aytasiz, buni ko'pchilik biladi, yaxshi anglaydi, ammo ayrimlar bilsalarda nafs yo'lida og'ufurushlikdan o'zlarini tiya olmaydilar. Navoiyda taksi yo'lovchisi giyohvand moddalarni olib ketayotganligi aniqlandi. Davlat xavfsizlik xizmati Navoiy viloyati boshqarmasi hamkor organlar bilan birgalikda o'tkazgan tadbir davomida shubha ostiga olingan mana bu ikkovlarning biri qassoblik, yana biri esa savdo-sotiq bilan shug'ullanadi. Ulardan birining boshqaruvida bo'lgan Matiz rusumli avtomashina Xatirchi tumani jamoatchilik maskanida to'xtatilib, xolislar ishtirokida tekshirilganida orqa o'rindiqda yo'lovchi sifatida ketayotgan fuqaroning yonida qora paketlarga qadoqlangan 198 gram marixuana giyohvand moddasiga o'xshash yashil rangli o'tkir hidli modda borligi ma'lum bo'ldi. Xatirchi tumanida yashovchi shaxsdan 7 million so'm pul evaziga marixuana giyohvandlik vositasini sotib olib qaytayotgan vaqtida dalili ashyolar bilan qo'lga olindi. Achinarli tomoni, mazkur fuqarolar ilgari ham O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi bilan aybdor deb topilib, jazoga tortilgan, ammo o'ziga qilmishidan to'g'ri xulosa chiqarmagan mazkur fuqarolar yana jinoyatga qayta qo'l urdi. Jarayonda voqeaga aloqador fuqarolar yonida bo'lgan giyohvandlik moddasi bilan birga 5000 AQSh dollari ham xolislar ishtirokida hujjatlashtirib olindi. Bundan tashqari bu ikki xaridorga ushbu moddani sotgan fuqaroning yashash manzili ham tintuvdan o'tkazildi va fuqaroning yonida bo'lgan 1 million 800 ming so'm pullar daliliy ashyo tariqasida rasmiylashtirildi. Narkotik modda oldi-sottisi bilan shug'ullangan har uchala shaxs ishi yuzasidan hozirda jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Xolbibi Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlar.